Qalblar, uyg'oning. Salovat ayting, azizlarim. Jim qalblar uyg'onsin bugun. Bir ism bilan yorishar tunlar, bir ism bilan tirilar jon. So'zlar kam, ma'no buyuk. Bu chaqiriq osmondan. Kim salovat aytsa bugun, nur tushadi har bir dam. Salovat ayting, ayting bugun Rasulillahga muhabbatingizni. Salovat ayting, ayting bugun. Izhor eting.